Şimdi adamlar da fikirler var ki, rızk Allah'tan. Bir şey çok hareket kılasam, kılmasam farkı yok. Peşinası da eğer yazılmayan olsa, hiç narsa özgürmeydi. Biznes kılasam, boşluk kılasam faydası yok diye yapılar görürdü. Ha, onu da bulabiliyorum olsa, bilemeyen kılıyorum. Oğlu ki değil, o duruyor. Abdülhamid'e yani, tüm adamı kuzadım. Boy kıldı mı seni? Şu babayla da özgürlüğüm yiyip içi mazak ekin hayatta. Boy bugünden ki, sen onu boyluğunu reklamaya mı kıldın? Bunun için ilim fan, ruhucun anlaşı bizdemez boşkalarda. Her bir medisini desek medisini de, her bitti yönelişte biz ortak, nima gibine kaldık. Ben bu nasihat kılıyken damlalarımızı hem yapın geçsiz. Dünyanı sorama diriyon. Özü to şuna kalma, özü asıl da desin, yapamaz da. Biz biznes kılıçta maksat kanakı bu işler, niyet kanakı bu işler. Boylar, boylar. Allah'ın yeryüzündeki kasirleri kısablar. Özümü ki, hakikam diye sarpleyemem degen günü işten boşaltılar. Kasirliği deyip lan var, böyle kurup işten boşaltılar. Assalamu alaikum, aziz dostlar, hürmetli tamoşabinler. Bugün mehmonumuz Zikr Ahlidan Surang hay'ati a'zosi, İslom moliyasi bo'yicha mutaxassis hamda As-Sodiq degan loyihaning asoschisi Abdumanon Abdulloh domlani mehmon sifatida chaqirganmiz. Bugun u kishining suhbatlarini olamiz. Abdumanon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushmasizlar. Azizlar, bugun suhbat tarzida bugungi uchrashuvimizni o'tkazamiz. Abdumanon aka, Islomda biznesga munosabat qanday? İslam biznesge kanday karaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu wassalamu ala Rasulullah. Köp sohbetlerimizde ayıp ötemiz. Şu maliyet orasında, İslam maliyeti orasında her kimde, hususan halkımızda her kıl düşünceler var. Aslında bu kanday bu gen. Adam aleyhisselam ile hava anamız yeryüzüge çürüldü mü? Tirikçiliği başlandı gen. Tirikçiliği başlandı gen deken, iktisat başlandı gen. Farzantlar köpeydi, böyle böyleyler buldu elbette. Sekin sekin insoniyat ko'payishi boshladi. Albatta biz har bir musulmon aqidasi, e'tiqodi, inson zurriyoti Odam alayhissalom va Havo onamizdan tarqagan. Bu bizning eng to'g'ri e'tiqodimizdan. Albatta endi buni Ali boshqa maymundan tarqagan deganlar boshqacha tushunsa-da, lekin aslida haqiqat shuki, Odam alayhissalom va Havo onamiz yer yuziga tushdilarmi? Shu bilan birgalikda tirishlik degan narsa boshlangan. Insonlar ko'payishib borgan sari, o'sha har bir xalq, elatlar paydo bo'lgandan keyin Alloh taolo payg'ambarlar nozil qildi. Payg'ambarlarga o'sha davrlarda qanday bir tirishlik o'tkazishlik. O'sha davrdan boshlangan. Nima narsalarni yeyish halol, nima narsalarni yeyish harom bo'lmas, nimalar narsalarni savdosi joiz va nima narsalarni savdosi joiz emas. O'sha davrdan boshlangan. Chunki Allohning nazarida din bitta din, Islom dini. Odam alayhissalom dini ham Islom dini edi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning dinlari ham Islom dini. Shunday bo'lgandan keyin o'rtadagi payg'ambarlarning ham har birining dini nima? Islom dini hisoblanadi. Shuning uchun Alloh taolo tarafidan har bir payg'ambar zamonasida iqtisodga tegishli ta'limotlar vahiy orqali berib turilgan. Nima narsalarning savdosi joiz, nimalarniki joiz emas va qanday savdo qilsa to'g'ri bo'ladi va qanday qilsa noto'g'ri bo'ladi. Taqiq, ruxsatlar hammasi Odam alayhissalomning zamonasidan boshlanib kelgan bu narsalar. Albatta, ko'p mana boshqa suhbatlarimizda o'zimiz xususan treninglarimizda aytib o'tamiz. Xalqimiz ichida haligi temir piri bor, yog'och piri bor, yana nima? Novoy piri bor. Shu gaplar bor-da. O'zi aslida u pir emas, har bir payg'ambarga qaysidir bir ishlab chiqarishni aslini, qaysidir bir tijoratni aslini payg'ambarga ta'lim berilgan. O'sha payg'ambarlar Alloh taolo tarafidan vahiyni qabul qilib, keyin ummatga yetkazganlar u narsa. Har birlarining holi shu bo'lgan. Masalan, Nuh alayhissalomning zamonasida kema ishlab chiqarishlikdi. Alloh taolo Nuh alayhissalomga nima ta'lim berdi? Vaholanki u qurilgan kema cho'lda bo'lgan. Dengizda yonida bo'lgan emas u, cho'lda bo'lgan. Keyin suv top dunyoni suv olishni boshlagandan keyin kema ko'tarilishni boshlagan. O'sha kema birinchi kema hisoblanadi. Kema ishlab chiqarish mana iqtisodning bitta eng katta turlaridan hisoblanadi. Keyinchalik mana qaysidir bir payg'ambarga o'sha non yopish o'sha ta'limoti berilindi. Qaysidir bir payg'ambarga o'sha pichoq, temir bilan ishlash ta'limoti berilindi. Mana Davud alayhissalomga shunday berilindi. Sulaymon alayhissalom zamonalariga kelganda juda ham taraqqiyotga uchradi. Nihoyat darajada taraqqiyotga uchradi.
Bu yan köp aytadigan gaplarimizdan bittasi o'sha Saba degan bir mamlakatning podshosi bo'ladi. O'sha mamlakatning podshosi bitta malikasi bo'ladi, u ayol. Endi malika ayol qanaqa bo'ladi endi? Davlatni boshqaradigan ayol oddiy inson emas-da endi. Shunday ayol ham Sulaymon alayhissalom huzurlariga chaqirganlarda, qasrlarga chaqirganlar. Shunday eshikni ochib qarasalar, suv turibdi-yu. Suv. Tep-tekis mavj urib turgan bir nima? Mavj urib turgan bir suv turibdi. Endi bu Sulaymon alayhissalomni hali kutib olish odati shunaqa ekan shekilida. Men u kishining huzuriga kirishlik uchun shu suvni bosib o'tishim kerak ekan deb turib, fakashafat ansaqoyha. Hatto boldirlarni ham ochib yubordilar. Shu men bosib o'tishim kerak ekan ta degan fikrda-da qaray. Suv deb o'ylaman. Suv deb o'yla. Qarasa u aslida shishadan qilingan nima? Pol edi bu. Sulaymon alayhissalomning zamonasidagi ish bu. O'sha paytda bo'lgan. O'sha malikadek oqila bir, bitta mamlakatni boshqara oladigan bitta ayol hatto uni nima deydi? Suv deb o'yladi, qarang. Oynani suv deb o'yladi. Shunchalik darajada taraqqiyot bo'lgan. Shunchalik darajada. Xuddi shunga o'xshab har bir payg'ambarga vahiy orqali iqtisodni ma'lum bir ta'limlari berib borilgan. Rasululloh tabiiyki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonalariga kelganda ham bu iqtisod bor edi. Buzilib ketgan, boshqa bir shaklga kirib ketgan bo'lgan taqdirda ham bu nima? Ta'limot bor edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima qildilar? O'sha bozorga bordilar. Qanday savdo qilyapsizlar? Bunday savdo qilyapsiz. Buni qilmanglar. Alloh bundan norozi bo'ladi dedi. Yana bir bozorga savdo qilayotgan odamlar kelib, qanday savdo? Bunday savdo. Buni bunday qilib, bundoq qilib o'zgartirib qo'yinglar. Shunda Allohning roziligiga muvofiq bo'ladi. Ham bunda baraka bo'ladi. Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning iqtisoddagi eng birinchi o'quvchilari hisoblanadi. Sahoba ikromlar. Sahoba ikromlar bu iqtisod borasida misli ko'rilmagan natijalarga erishganlar. Misli ko'rilmagan ular natijalarini. Hattoyinki mana ba'zi bir internet anaqalarda o'zim ko'rib qoldim. Abdurrahmon ibn Avfni qoldirgan merosini hisoblab chiqqanda 610 necha milliard pul qoldirgan ekan. Biz pul bilan hisoblab chiqqanda. Albatta u vaqtda ko'p tillo kimish, hali ot ulug' shunaqa hatto qullar, cho'rlar bilan bo'lgan, lekin qarang, shunchalik darajada boylik egasi sohibi bo'lgan ular. Shunchalik darajada. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning iqtisoddagi shogirdlari o'tta darajada mohir ekanliklarini alomati belgisi hisoblanadi endi albatta. Bu tirishchilik Odam alayhissalomdan boshlanibdimi? Qiyomatga qadar boshlanar ekanmi? Demak, islom dinida tirishchilikka bo'lgan e'tibor nima? O'ta darajada qattiq e'tibor berilgan. Shu bir vaqtlar keldi, din boshqa, dunyo boshqa degan gaplar hammaning quloqiga quyildi. Ha, mana shunga harakat qilindi. Hattoki odamlar o'ylab qoldiki, ha, bu namoz, roza degan narsa umuman boshqa narsa, mashriq, bu iqtisod mag'rib degan bir xayolga dur borish qoldi. Aslida unday emas. Aslida hamma narsadan birinchi o'rinda aqida tursa, ikkinchi o'rinda bu rizq turadi. To'g'ri rizqni to'g'ri topish, halol joydan topish. Nima uchun? Nima uchun shunday bo'ladi desa, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis muboraklari bor. Bir odam deydi, sochlari to'zg'an, parishon xotir, nihoyatda bir nochor holatda bo'ladi, qo'lini ko'tarib duo qiladi, "Ya Robbi, ya Robbi" deydi. Vaholanki uni yegani harom deydilar, ichgani harom deydilar. Kiyib turgan kiyimi harom deydi. Qana qilib uni duosi ijobat bo'lsin deydi. Demakki, bu iqtisod hamma narsadan birinchi o'rinda turadigan narsa bu. Islom bunga o'ta darajada qattiq ahamiyat beradi. Shunday odamlarda fikrlar borki, rizq Allohdan va harakat qilasanmi, harakat qilmaysanmi, u uje yozib bo'lingan, qalamlar yozilgan, ko'tarilgan, varaqlar qurigan, o'sha uchun harakat qilasanmi, qilmaysanmi farqi yo'q. Bizga ham postlar qo'yganimizda, ijtimoiy tarmoqlarda shunday kommentariyalar chiqib turadi-da. O'rgatayotgan narsaning foydasi yo'q, hamma narsa taqdirda belgilangan, hech narsa o'zgarmaydi. Shu peshanasida agar yozilmagan bo'lsa, hech narsa o'zgarmaydi. Biznes qilasan, boshqa qilasan foydasi yo'q degan gaplar bo'ladi. Bunga qanday izoh bersak bo'ladi? Taqdir o'zi aslida bu aqidadagi tegishli masala. Taqdir ikki qismga bo'linadi. Taqdir mubram deydi. Ya'ni aslo o'zgarmaydigan taqdir degani. Mubram deb aytiladi. Ikkinchisi taqdir muallaq deyiladi. Ya'ni taqdir muallaq degani qaysidir narsaga bog'liq bo'lib turadi degani. Tushunasizmi? Qaysidir bir narsaga nima? Bog'liq bo'lib turadi. Bu taqdirning ikkinchi qismi, taqdiri muallaq deyiladi. Xo'p, mana masalan aytiladiki, sadaqa bering, sadaqa umrni uzaytiradi deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytayaptilar. Sadaqa baloni daf qiladi, rizqni nima qiladi?
uzun kıladı, ömrünü uzun, rızkını keyin kıladı, ömrünü uzun kıladı. Hadis, Peygamberimizin hadisleri bu. Özleri ayet yaptılar, değil mi? Sadaka kılayım, şu sadakız sebep buladı, ömrünüzü uzağa buluşuyla, rızkınızı keyin buluşuyla sebep buladı deyip dururken bu sefer. Şimdi demek ki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aitken geplerini aptırıp sadaka kılayan insan, daimi sadaka kılışken adatlanan insan ne buladı? Rızkı uzun buladı. Rızkı keyin buladı, ömür uzun buladı. Kımagan insan için? Öz özüden ömür, uzak ömürden mahrum buladı, keyin rızkından mahrum buladı. Bu insan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar da onu aitip, torun, sadaka kıl deyip ne mi ki aitip? Sadaka kıl, sen mi kımayın, sen mi bağırır? Öşü yazıp koyulunca ömrünü özmeydi. Böyle deyiz, ne mi gereği vardı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna? Sadaka kıl dişlerine, ömrünü uzak ol, dişine, rızkın keyin buladı, ne mi gereği vardı? Demek ki takdir iki kısım gibi bölünür. Mübran, yani özgermez. Özgermez. İkincisi, muallak deyinladı. Yani kaysıdır bir narsaki bağlı olup duradı. Öşü iştikseyiz, sizge Allah öşü onu sebebini, mükafatını beredi. O iştikmeseyiz, mükafattan mahrumsuz. Bunun takdiri muallak deyinladı. Rızk topşam şu ikincisiye girerdi. Takdiri muallakı. Mabada siz hareket tıksiyiz, hareketli başlasiyiz. Allah Ta'ala öşü sizi hareket izi, barakatını beredi. Hiç kaçan hareket kıyken insanını Allah korup koymaydı. Adamlar şu gapını yapırışadı. Siz aytgan gaplarni gapirishadi. Ha, unday unday bo'ladigan bo'lsa, uylanmay ham qo'yavering. Uylanmay ham qo'yavering. O'g'ilni kutib o'tiravering. To'g'rimi? Desiz nima deydi? He, uylanmasam qani men o'g'il kutishim jinnilik-ku deydi. Desa Alloh taolo ham rizqni ham bag'ishib ba'zi bir narsalarga nima sabab qilib qo'ygan. Borib ekin urug'da ekasiz, keyin o'zi uni rizq sabab bo'ladi. Biror-bir tijoratni yo'lga qo'yasiz, keyin undan nima sizga rizq kelib, uni harakat qilmasangiz qaydan sizga bo'ladi? Shu bu muallaq, taqdir muallaq degani Alloh taolo ba'zi bir narsalarni ba'zi bir narsalarga bog'liq qilib qo'yadi. O'sha narsa topilsa uni beradi, u topilmasa nima yo'q. Dalil payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari. Sadaqa qiling, umringiz uzoq bo'ladi, rizqingiz keng bo'ladi. Sadaka qilmasangiz umringiz uzoq bo'lmaydi, rizqingiz nima? Keng bo'lmaydi degan. Demak, sabablarga albatta sabablar. Harakat qilish kerak sabablar. Bitta odam shu haliga aqida bo'yicha nima bo'lib qoldi-da? Men shu Alloh taolaning shu razzoqligini bir sinab ko'ray debdi. Deb turib o'rmonga boribdi. Hech kim yo'q joyga borib o'tiribdi. O'tirib olib bir kun kutibdi, hech narsa yo'qmiş, ikkinchi kutibdi, hech narsa yo'qmiş. Uchinchi kuni o'tirsa, bittasi ovqat ko'tarib kelib qoldi. A, haligi gap to'g'ri ekan. Haligi o'rmon necha kirsang ham baribir rizqing olib kelaverar ekan debdi-da endi. Deb kutib o'tirsa, o'ylabki unga kelyapti, xudo unga jo'natdi deb o'ylasa, haligi odam sal narroqqa boribdi, tam ovqatini ochib olib, o'zi yeyayotganimish qarang. Tugab qolay deyapti, haliginga parvo yo'qmish qarang. Desa u ham nima qilarmi? Dey qarab turib, ikki tushda tosh topdi-tami, qilib otib qo'ydi. Tiriq-tiriq ketdi. Unda qarasa, haligi odam turganmish, ahvolidan bilibdiki ochligini. Keyin haligi ovqat to'g'ri borib, haligini oldiga qo'yib, o'sha ovqatdan yeng debdi. Keyin odam shaharga kelib domla ma'ruza qilyapti ekan. Domlalar ma'ruza qilib, agar o'rmonga borib olsang ham, Alloh senga o'sha orqangdan rizqingni yuborib turib, seni yedirtiradi desa, domla deb talib odam desa, o'sha shu gapingizga quruq o'tirmagin, hech bo'lmasa 3-4 tosh otib qo'ygin. Deb qo'ying degan ekan. Deb ham qo'shib qo'ying degan ekan. Sababini qilish kerak. Sababini qilish kerak degan. Albatta. Abdumonov aka pul odamni buzadimi? Pul odamni buzadi degan narsa nima? Biz yoshligidan farzandimizni yoshligidan boshlab iqtisod ilmini to'g'ri ta'lim bermasak, iqtisodni to'g'ri ta'lim bermasak. Bu yerda biz masalan darslarimizda boshidan boshlaymiz-da. Bu mulk Allohning mulki. O'zi Qur'oni Karimda Alloh taolo xo'p, innalloha ashtaro minal mu'minina anfusahum va amvalahum bi anna lahumul jannati. Alloh taolo sizlarga, sizman bizga, innalloha ashtaro minal mu'minina, mu'minlardan. Endi g'ayri dinlarni qo'ying. Ularning o'zlarini domlasi o'zlari nima desa gapiraversin. Biz mu'minlar to'g'risida gapiraylik. Alloh taolo mu'minlar bilan shartnoma tuzdi. Birinchi tijorat qilgan zot Alloh taolo. Buni Alloh taolo Qur'oni Karimda oyatlarda bayon qilyapti. Aytayaptiki, mu'minlar bilan savdo qildi va ularning jonlarini sotib oldi. O'zi berdi, yo'q edi, hech narsa yo'q edik. Molimiz ham yo'q edi, o'zimiz ham yo'q edik. Alloh taolo jon berdi, mol berdi, vafot topkirimizcha jonimizni davom etib turishini, hayotimizni mol berib turishligini ham va'da qildi va aytdiki, savdo qildi, sotib oldi. Va mukofoti, ya'ni savdoning foydasi
Bianna lahumul cennet dedi. Sizler için elbette cennet var dedi. Şimdi bu Allah bizden canımızı, malımızı satıp olgandan keyin bize qaytarib berdi. Şu can senga. Faydalan şu canda. Şu mal senga. Şu maldan ne qiling? Faydalangin. Lekin şart var. Şart var. Bu mal meniki mi? Bu mal can meniki mi? Can meniki bo'lgandan keyin bu canını endi qulaqlarini tozalaysan. Tırnoqlarini olasan. Haftada bir cho'miltirasan sovunlar. G'usl qildirasan jumaga. Tozalaysan, bo'lak qilasan. Bu canını uzoq yashashi uchun, salomat yashashi uchun qonun qoidalar belgilab qo'yganmi? Bu narsani yedirasan. Bu narsani yedirmaysan. Agar bu narsani yediradigan bo'lsang, bu zarar qiladi bunga. Zarar qiladi, tezda ishdan chiqaradi. Bu canını, aqlni senga berdimi? Endi bu aqlni mas qiladigan narsalarni yedirib, ichirib, buni tezda ishdan chiqarishga haqqing yo'q. Tushunyapsizmi? Alloh taolo bizga haligi ruxsat bergan narsalarda bizi canımızın salamatlığı, uzak hayat geçirişimiz, çirali hayat geçirişimiz, sağ salamat hayat geçirişliğimizin nümeler varken körsatmalar var. Eğer biz onu Allah Teala etti ki bu narsalarını yedir, bu narsalarını yedirme, bu narsalarını içir, bu narsalarını içirip görme. Bana mesela bir de adam maşini işlep çıkar yaptı. Maşini işlep çıkarken ki nüme deydi, zavod tarafından aitlendi ki bu maşini falan da benzin yürüyordu. Salarkaya koyup yürümeyin dedi. Salarkaya koysanız bu sizin nümakları maşiniyi işten çıkarar. İşten çıkarıp koyarsınız bu maşinini. Şunun için bu abdolunu almıştırıp durun. Malum bir vakitte bu bunların salarını doğrulayıp durun dedi. Ne için? O uzağrağ faaliyet görsatış için, yakış faaliyet görsatış için. Maba da o şey görsatması da, kitapçası da yazgın deyik, instruktörü aitken deyik, iştikmese o tezrağ işten çıkardı, paçakı çıkardı onlarsan. Hüt düşün yokşaş Allah Teala insanını yarattı. Ve yaratıp durup bu insan kanaksa çırali yaşaydı, salamet yaşaydı, akıl uzağrağ işleydi. Bana bazı köre yapmış ki bana mesela, vin içi valı, şunlaki maskul uç içimlerlerdi, içi yetkerler, 50-60 kere yapmaya yaptı tağın, miye yakış işleme yaptı. Onge organik olu yaptı. Bir narsan, umuman gam, balacaka, hatun balacakasını ünütü yaptı. Hatta inki ahıra barıp, üç narsan topağımı yıkasa özünü özü aldır, öldür var yaptı. Demek ki Allah ruhsat bergen narsalar, insanga faydalı narsalar. Allah kaytargan narsalar değil mi? Bu insanga mutlaka zarar bo'lgan. Shuning uchun kaytargan. Odam aytdi ki, nima bu mazadan bizni qaytaradi? Bu maza emas. Vaqtinchalik maza shaklidagi nima? Azob bu. Shuning uchun Alloh taolo bizdan jonimizni sotib oldi, molimizni sotib oldi, keyin qaytarib berdi. Berib turib, buna qilib yuvib tozalaysan. Bularni yedirasan, bularni ichirasan, bularni kiydirasan. Kiydirasan. Shuna qilib nima? Saqlaysan. Deb bizga canımızı ato kıldı. Çünkü kim de kim özüge canıge kaskısa huddi bir onu canını canıge kaskı yemen beber var bu olur. Özünü canı. Lekin o can kimi ki? Allah'ın ki bu genelliği üçün bu can bizi kimez. Allah'ın mülkü. Mabada özüm, beni canım bu. Hala kendimi kulemen deyip durur, özümüzü özümüzü öldürüp yedigen olsak Allah satı ogen pulunu cennet deyip geliş koygen canını nümak yemen olamda öldürüp koygen buna. Şunun için Allah Teala gazabı gelirken, sen benim vergen canını, evazı cennet bulurken, gelişken canını, senin akıllıyım, benim de bir soru öldürüp koydun. Deyip durup niye azap gelip dışarı koyarken? Mal diyen hut düşün akar. Mal diyen verip durup ne dedi? Bu benim ülkem dedi. Bu yerden topasan, bu yerge sarpleysen, ısraf kımaysan, şu mabaydı da özgüm yev içi mazak ekin hayatta. Mazakıl. Yaşa, mazakıl. Bergen ni'matim üstünde körünüp tursun. Boy kıldın mı seni? Boyligin üstünde ne olup tursun? Körünüp tursun. Boy, misal, boy bugünden ki adamlar senden, sen onu boyligin reklamaya mı kuttur? Reklamaya mı kuttur? Demek ki, tayin ki adamlar senden ne maksın? Faydalansın ha. Muhtaç olsa işse sen ne maksın? Senge kesin, senge özün derdin aitsin. Ta ki sen yordan beri algın onu. Özü şeriatımızda aitilmet de. Mesela hünarmantlar hünarını reklama kılışı caiz mi deydi? Caiz. Hop, işlep çıkarıcılar caiz mi? Caiz. Ticaretçiler, boylar reklama kılışı caiz mi? Körüntürsün onlardan. Hüt çünkü yokşar. Karılaram, Kur'an, karı hekerliğini reklama kılışı caiz mi? Caiz. Demek ki, ta ki başka adamlar onu Kur'an'dan okup örgensin, faydalansın. Ahli ilimlerim ilmini reklama kılışı caiz mi? Caiz. Demek ki, ta ki başka adamlar bilmegenini o adamdan maksın, sorasın. Lekin hiç birige, ne duradgörge, ne ticaretçige, ne karige, ne alimge,
ne başkası ki, men şu tüfeğli seninle afzalman degen hayalda buluşu notur. Şunu aldı sen? Şunu aldı. Şu sahane egesi ben deyip reklama kılışı mümkün, ızhar kılışı mümkün, tayin ki adamlar bundan faydalanışıyor. Lekin hiç birege Allah'ın nazda menselerden afzalman degen narsanı ızhar kılışı doğurmaz. Abdümanan ki, ne için biz ne hazır? Müslümanlar cemiyatına eğer karasak, ne için bize kaşık ulaşıp gidiyor? Ne için teknolojiler bizdemez boşkalarda? Ne için ilim-fan rujinlanışı bizdemez boşkalarda? Mesela deyelik, Nobel mükafatlarına eğer oladığını bilsek, Müslümanlardan cüde kem odam o genekken de Nobel mükafatları. Her bir medisini versek medisine de, her bitti yönelişte biz orkada. Ne gibi bir bizi, mesela dinimizi, talimatı asli ne deyse, iqtisod borasida aytayapman. Odam alayhissalomdan beri iqtisod bor. Mesela kitob yoziladigan bo'lsa, bitta kitob yoziladigan bo'lsa, 3dan 1i, 1.5 qismi shu ibodat, aqidaga tegishli bo'ladigan bo'lsa, qolgan 2.5 qismi, 3 qismi iqtisodga tegishli bo'ladi. Tasavvur qilyapsizmi siz? Shuni hech o'ylaganmisiz, eshitganmisiz shu narsani? Yo'q, hech ham eshitmaganman va kitoblarni ham ko'rganim yo'q. Ha. Dinimizda asosiysi mesela qachon bir kitob yozilsa, mesela bitta fatvo deylik, fatvo hindiya degan fatvo bor. Shuni mesela 10 tom bo'ladigan bo'lsa, gidete 3 tomi, 3 tomi ibodat, roza, hajga tegishli, qolgan hammasi tirikchilikka tegishli. İqtisodga tegishli, qozlikka tegishli, guvohlik berishlikka tegishli. Tasavvur qilyapsizmi? 10 tadan 7 qismi iqtisod bu. O'zi asli islom bu iqtisod eng katta rol. Mesela dinimiz aytilinadi 5 qismga bo'linadi: aqida, ibodat, har bir kasb sohasi o'zining kasbini halol-haromini bilish, keyin ijtimoiy odoblar, keyin tazkiya deydi. İnsan o'zining ichki dunyosini ham poklashligi deyiladi. Shu 5 tani bitta bo'lagi nima? O'sha muomalat deyiladi. Har bir inson o'zining qilayotgan ishini halol-haromini, joiz-nojoizini o'rganishligi bu farz narsa, ibodat bu. Endi bizni o'sha odamlarimizning o'rtasida mashhur kitoblar bo'lgan. Hamma sevib o'qiydigan kitoblar bo'lgan. Masalan, Imom G'azoliyning Ihyo ul-Muddin, Ibn Arabiy rahmatullohining Futuhot Makkiya, shunga o'xshagan juda ko'p kitoblarimiz bo'lgan. Shu juda ko'p kitoblarni keyingi davrlarda katta-katta ulamolarimiz endi o'qimay turinglar deydi. Hayron bo'lib qoldim. Nimaga o'qimay turinglar deyapsizlar desa, chunki bu hozir kitoblarning ichiga hamma sevib mukkasidan ketib o'qiganligi uchun dinimizni bergan ta'limotini buzib talqin qilish degan narsalar kiritib qo'yilgan. O'sha kitoblarida. Ha. Masalan, Imom G'azoliyning ba'zi bir kitoblarini olsangiz, shunday o'tirib olib, bir burchakka borib olib, bir uyum tuproq qo'shib, yig'lab-yig'lab o'tirib olib, yuzga kelib qoladigan holga kelib qoldi. Keyinini masjidda, masalan, mehrobda fandu nasihat qilayotgan domlalarimiz ham gapini eshitsangiz, dunyoni so'rama deydigan. Hattoki dunyoni so'rash gunoh deydigan nima? Xayolga olib kelib qo'yishdi. O'zi shunaqami, o'zi aslida desa unaqa emas-da. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohim meni faqirlikdan o'zing saqlagin, yo'qchilikdan o'zing saqlagin. Ko'p o'rinda beruvchi qo'l oluvchi qo'ldan afzal deganlar. Va ali ta'limotlarini javob qarsangiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadislari bor. Innamad dunyo li arba'ati nafarin degan. Dunyo 4 nafar inson uchundir deydi. 4 nafar inson uchun. Eng birinchi o'rinda turadigan inson kim? Eng afzal va birinchi o'rinda turadigan inson desa, u olim inson. Ya'ni iqtisod ketishlik bo'lsa, iqtisodni zo'r biladigan olim inson. Qolgan sohalarda bo'lsa, qolgan sohalarni ham biladigan olim inson. Ilmiga amal qiladi, ilmini tarqatadi, insonlarga bu tomonlama ham ehson qiladi. Va olimligi bilan birgalikda boy ham bo'lgan inson degan. O'sha boyligi bilan insonlarga ehson qilib, bo'lay-bo'lay qilib yaxshiliklar qiladi. Bu 4 nafar, 4 toifa insonning eng a'lo darajadagi inson. Bu hadis bu. Ham olim, ham boy. Ham boy bo'lishligi. Afdolul manazil degan. 4ta darajani, bosqichni eng afzalli bo'lgan inson shu. Ham ilmi bor, ham dunyosi bor. Ham dunyosi bor. Uni ham Xudoga taqvo qiladi, ilmini o'rganib amal qiladi, boyligini ham nima qiladi? Alloh ko'rsatgandek joyga sarflaydi. Bu odamga hech kim yeta olmaydi degan. Eng ulug', eng afzal inson shu inson degan. Endi ikkinchi o'rinda turadigan inson kim desa, olim inson. Ilmiga amal qiladi. Ilmini, sadaqatini, ehsonini qiladi, ta'limini beradi. Insonlarni oxiratga, bu dunyoda ham to'g'ri baxtli yashashga, oxiratda ham chiroyli yashashga harakat qiladi. Va o'zida boyligi yo'q. Faqat olimligi bor xolos. Boyligi yo'q. Bu inson ikkinchi o'rinda turadi. Ikkinchi o'rinda turadi.
ikinci orunda turuşluğu onda boylik yok da. Lekin niyat kıladı ki kan endi mende ham onun dağı boylik olsa, ilmim bilen bir gelip de boylik bogan dedi, mene boylikim sarflardım deyip durup arzu kıladı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı sahabeler gelişti. Kep durup, ya Rasulullah, o boylar bizden ötüp yetiş yaptı ki deyip. Biz namaz okuyapız, onlarım okuyapdı, cüm okuyapız, okuyapdı. Maliki işler de kılıyapız, zikir kılıyapız, onlarım kılıyapdı, tilavatul Kur'an kılıyapız, onlarım kılıyapdı. Cenazaga katnaş yapız, onlarım katnaş yapdı. Lekin biz hacge baramayapız, pulumuz yok. Adamlar ki ihsan sadakat kılalmayapız, pulumuz yok. Masjidler kuralmayapız, pulumuz yok. Adamlar da tırışçılığa sebep oluyduğun narsalar da kıbiramayapız. Mesela hazır ışı davrıda şimdi özgârışa bir fayda keltiradığun cihatları bugün. Mesela adamlar ki tekinden faydalanıyduğun kervansaraylar kıbiramayapız. Doğru mu? Adamlar ki bağırağını tekinge vakıf koyarken. Mesela faydalansa hamma deyiptir. Ular bizden ötüp keti yaptı. Biz arkada kop keti yaptı deyiptiler. Doğdu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki her namazdan ki 33 metre subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber deyip duruyorlar. Sizler hem onlardan ötüp keteslerdi dediler. Doğdu hırsan hem olup getiş deyildi. Hırsan olup getip bir neçe günden ki yana kayıt geliyor ya Rasulullah dedi. Onlar hem örgeniş oldu ki deyildi. Bireyim de. Onlar hem örgeniş oldu diyor. Doğdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zelike fadlullah dediler. Bu Allah'ın fazlı. Yü'tihi men yeşe. Allah ahla gen ben nasibi rada dediler. Bu yerde hem Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem alim hem boy sahabalar afzal bu fakat olim bo'lganlar ikinci derecede deganini nima aytib turibdi shu o'rinda. Va bu ham fazl ekanligi ham Allohning fazli ekanligi ham aytilyapti. Fazl bu. Ya'ni boylik ham bu ham Alloh taolo beradigan fazl shu ilm bilan birgalikda. Albatta. Ilmga harakat qilingandek boylikka ham nima qilish kerak? Harakat qilish kerak. Bu fazl Allohning fazli. Va bitagu min fadlillah oyat karimada keladi. Allohning fazlini qidiringlar degan. Talab qilinglar degan Alloh taolo. Haligi boshda so'radingiz-ku, o'tiraveradi degan. O'zi oyatda ham keladi. Qachon jumani o'qisanglar, fantashiru fil ard. Yer yuziga tarqalinglarda va bitagum min fadlillah. Allohning fazlini talab. Qarang, boylikda nima deyapti? Allohning fazli deyapti. Allohning fazlini talab qilinglar deyapti. Alloh o'zi buyuryapti o'sha qidirishimizga. Ilm olishga harakat qilish kerak. Bu afzali eng gap yo'q bunda. Ikkinchisi boylikni ham nima qilish kerak? Allohning fazlini talab qilishga harakat qilish kerak. O'rmonda o'tirgan odam tosh otgani o'sha fazl edi. Ha, hech bo'lmasa. Hech bo'lmasa shu ishni qilib qo'yish kerak bu narsani. Uchinchi odam kim desa, boy odam. Pul, serob, mol dunyoni to'plab qo'ygan. Lekin ilmi yo'q. Ilmi yo'q bo'lganligi uchun uni to'g'ri tasarruf qila olmayapti. Meni boyligim deb turib, haligi siz aytayapsizki hozir. Boy odam nima bo'lib ketadi? G'ururlanib ketadi. Özünü basa almayı kaladı, pul adamdı, buzadı degen. Onun için buzul yaptıken. Boyligi barı yanı da ilmi yok bu genliği için buzul yaptı. Mukanda isaflaşına? Örgenme genliği için. Bu mal dünya Allah vaktince verip durgen, amanatke verip durgen. Allah ne mülke, sıra okumaslayayım kerek, cahaya isaflaşım kerek, cahaya topçum kerek. Degen narsanı ilmi yok bu genliği için. Boy, hakikatte boy, nahayette pul dar. Lekin hakla genliğe sarfla yaptı. Hakla genliğe sarflaştıydı. Tabii ki hatalılar ham nima ketib qoladi. Nima ki ilmini bilmaganligi uchun. To'rtinchi odam kim desa, ilmi ham yo'q, boyligi ham yo'q. Lekin nima deydi? Agar boyligim bo'lgan deydi, uni uchinchi toifa odamda qilib yashagan bo'lardi deydi. Haligi bu yoqqa sarflayapti, bu yoqqa sarflayapti. O'ylab ham ko'rmayapti buni hisob kitobi borligini. O'sha ilmi yo'q bo'lgani uchun uchinchisini, uchinchidagini so'rayapti-da. Uchinchidagini so'rayapti. Birinchisi emas. Ilmi yo'q bo'lganda. Undan ilm kerak-da u uchun. Ha, albatta. Shuning uchun ham demakki birinchi eng afzal inson olim, boy. Ikkinchi o'rinda turadigan olim, lekin boyligim bo'lganda uni ham olim ham boy bo'lganiga sarflardim deydi. Uchinchi odam boylik bor, lekin ilmi yo'q. Qaydan topishdi, qayga sarflashlikni nima bilmaydi. To'rtinchisi undan ham eng anaqasi. Ilmi yo'q bo'lganligi uchun haligi dunyo berilgan odamni nima qilyapti? O'sha gunohga sarflashini havas qilib hayot kechiryapti. Biz shunday nimalarni ko'p ko'ramiz, mana hozir bizning yurtimizda tadbirkorlarni o'qitish bilan shug'ullanishdi. Ko'p shunday fikrlarni eshitamiz. O'qib kim ham bo'larding? Shuncha tadbirkorlar o'zi o'qimasdan o'zi tadbirkor bo'lgan. O'qigan odam 1-2 bo'lmagan o'zi degan gaplar ko'p gapiriladi, kim ham naqan bo'ladi. Kim dars o'tadi? As-Sodiq, Ibrohim chaqirma, o'zim o'rgatib qo'yaman deydiganlar bor-da. Demak bular o'sha 4 ta toifadan qaysi biriga to'g'ri keladi? Bu 4 ta toifani olib qarasa 3-inchisiga to'g'ri keladi. Yo, 3-inchisi yo 4-inchisiga ham to'g'ri keladi, aynan. Yo, 3-inchisi yo 4-inchisiga to'g'ri keladi. Chunki ular
bizga aytayapmanki, bizga shunaqa ta'lim berilindi da. Bizga shunaqa ta'lim berilindi da. Boylik boshqa narsa, o'sha aqida boshqa narsa degan narsani singdirilindi bizga. Noto'g'ri buzuq tushunchalar. Hattoki biz sevib o'qiydigan kitoblarimiz, Ihyo ulumiddinda hamma sevib o'qiydigan kitobda. Shunaqa kitoblarning ichiga hattoki bu dunyoni juyda qop-qora olaboji qilib ko'rsatib qo'yilganda bizga. U dunyo sohibini ham olaboji qilib ko'rsatib qo'yilganda biz ko'zimizga. Lekin aslida bir olib qaraydigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar. To'rtta toifa inson bor. Eng oliy toifadagisi birinchisi olim bo'lib turib, ham boylikka nima ega bo'lganligi. Bizi sahobalarning zamonasidan shu zamonamizga do'r juda katta qaysi bir olimni qarasangiz, albatta tirikchilikka ham harakatini qilib qo'ygan. Birovga qo'lini cho'zmagan. Birovni oldida shumshayib turishlikni o'ziga or deb bilgan. Ilmni ham o'qigan. O'shinga yarasha rizqni sababini ham nima bir ushab nima yo'lini tutib ko'rgan, yurgan bu narsani, harakatini qilib qo'ygan bu inson. Mana mana shu joyda bir savol tug'iladi. Misol deylik, mana har bir sohani o'zini ilmi bor. Va mana hozir to'rtta toifadan eng afzali ham ilm egalari, ham dunyo egalari, ham ilm bilan dunyoni jamlagan odamlar deyapmiz. Mana shu dunyo bilan ilmni birlashtirish uchun biznes ilmlarini yoki rizq topish deymizmi, kasb topish deymizmi, pul topish deymizmi, shu bo'yicha ham ustozlarga murojaat qilish kerakmi, qay darajada? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam pul topish yo'lini o'ziga o'rgatganlar. Pul topishdi, qanaqa pul topish yo'lini, qanaqa qilib ishlab chiqarishdi, tushunyapsizmi? Hammasini vahiy orqali bilingan bu narsa. U biz o'zimizni shu islom iqtisodiyotidan uzoq bo'lganligimiz uchun biz boshqa begonalardan haligi narsani qidirib, tilanib, o'rganib yuribmiz-da o'zi aslida. Aslida qaraylik-da, bugun bitta hadis o'qib turibman. Endi siz mana uni tushuntirib berasiz sizga mana. Sahih Muslimda keladi. Gap yo'q buni sahihligida. Bir odam ketyotdi, dalalikda ketyotdi, ovoz keldi, bulutga buyruq bo'lyapti, falon joyga borib yog'ib turib, o'shini sug'ar bog'im degan. Haligi odam hayron bo'lyapti. Bulutni orqasidan borsa, bir qiyaliroqqa borib turib yog'yapti yomg'ir, keyin suv ketyapti, haligi borsa, suvni orqasidan borsa bitta odam hali tarab qo'yapti joyaklarga, tarab qo'yapti. Keyin haligi odam hayron bo'lib turib, "Isming nima?" dedi. Bo'ldi. Palonchi dedi. Bu haligi bulutdan eshitilgan ism, ayni o'zi palonchini yeriga bor deyilganda. Keyin sizni qanaqa bir ishingiz, bir hammadan ajralib turadigan nima bir anaqa xislatingiz borki, xossatan siz uchun bulut kelib, yomg'ir yog'ib ketyapti. Desa, haligi odam men bilmadim u deydi, lekin men topganimni deydi. Shu kasbimdan topgan. Uchdan birini Allohning yo'liga sarflayman. Yana bir qismini o'zimni tirikchiligim uchun olib qo'yaman. Yana bir qismini doimiy ravishda shu ishimi, bog'imi, ekimi taraqqiyoti uchun olib qo'yaman. Nima deyiladi bu taraqqiyot uchun olib qo'yishlikdi? Rivojlantirishda? Rivojlantirish uchun olib qo'yaman. Uchdan birini qarang. Kengaytirish, rivojlantirish. Kengaytirish, rivojlantirish. Men hozir juda ko'p odamlarni, masalan, boy otalardan foizga pul olishlikka muhtoj bo'lib turganini ko'ryapman-da. Juda ko'pini. Keyin qarayapman, bular oldin puli yo'qmidi bularni deyapman. O'zlari bilan gapirayapman desam, bir vaqtlar asosiy zo'r pul topganmiz, ona deydi. Zo'r pul topganmiz deydi. Endi hadi bir xilda ketavermas ekanda, endi shu to'xtab qoldi-da, shuning uchun foizga pul olyapmiz-da dedi. Qarang-da, u agar shu hadisdagi ta'limotga amal qilganda, uchdan birini Alloh uchun, oxirat uchun bo'lardi. Uchdan biri o'zining tirikchiligi uchun, uyi uchun, mashinasi uchun bo'lib turib, yana uchdan birini doimiy ravishda taraqqiyot uchun fond ajratib to'plab turgan paytda, fond qilib ajratib qo'ygan bo'lsa, hozirgi kelib turib shunday to'xtab qolsa ishi haligi fondni ishga solsa yana yurib ketaveramidi? Haligi Hojiboyda askiyasi bor-ku, mashinasini urvasa, bildirmasdan yangi mashina olib chiqib, nomerini qatab qo'yinglar deydi. Yana minib ketaveringlar deydi. Agar o'shunaqa uchdan biri doimiy ravishda taraqqiyot uchun ajratilgan deydi, u odamlar boyotadan foizga pul olishga hech qanday hojat bo'lmasdi. Sizlar nima qildinglar o'sha pulinglar rosa ko'paygan paytda nima qildinglar dedim. Uchdan birini ajratdinglarmi? O'sha kelgusida to'planib turadi. Shu ishimizni to'xtab qoladigan bo'lsa yoki o'tmay qoladigan bo'lsa, modeli eskirsa, shunday qo'yamiz, yangi modelni qo'yib turib, yangi stanoyni qo'yib, davom ettirib ketaveramiz degan bir reja bo'ldimi sizlarda desam, domla deydi, biz vaqtda deydi, pul tushsa deydi, uy qurib tushsa deydi. Haligi taraqqiyotiga sarflashdi o'rniga biz uy qurib tushsa u pulga deydi. Dang'illatib to'y qilibmiz-da deyapti. Choyxona bilan choyxona osh qilib yuribmiz-da biz deydi. Qaydan bilaylik bir kun kelib to'xtab qolishini-yu, bizni lekin yo'q, muhtoj bo'lishimizni.
hani nimaga amal qilmagan uchun bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu ta'limotiga amal qilmaganligidan shu narsa. Bu milliondan bitta ta'limot bu. Muhimligini endi siz ayting. Bu haligi fond ajratib qo'yish, taraqqiyotiga doimiy ravishda pul tikish, uchdan birini topganini doimiy ravishda ajratib, mabodo ish to'xtasa, shundan davom etib ketkizishni rejasini qilish. Bu iqtisodiyotga qanaqa amal hisoblanadi? Demak, xulosa qilib agar oladigan bo'lsak, jamiyatda hozir iqtisodiy qiyinchiliklar bo'layotgan bir davrda, aynan musulmonlarning jamiyatida, demak, katta muammo aynan ilmsizlik. Ilmsizlik va o'sha hadislardan chetlanish ekanda. Albatta, ta'limotga amal qilmaslik. Ta'limotga amal qilmaslik ekan. Endi bu sizga bitta misolni aytib berdim. U sahobalarning hayotida o'tgan voqealarni aytib beraveradigan bo'lsam, bunday qarab turib borku, dunyoning eng mashhur haligi marketologlar borku. Ular o'zi shunday olgan ekan shekilli deysiz. O'zi ko'p shunaqa bo'ladi, kitoblar o'qilganda haqiqatan bizni dinimiz bilan bir xil ekanligini ko'ramiz ayrim. Shunday olgan ekan, shunday olgan ekan deb qolaverasiz-da. Oddiy bitta narsa, har bir ishlab chiqaruvchi, har bir tijoratchi shu uchdan bir shu hadisga amal qiladigan bo'lsa bormi? Har qanday taqillab to'xtab qolganda ham hali fond uni nima bo'lardi? Boy otadan foizga pul olishga muhtoj bo'lmaydi uni. Yana o'zini rivojlantirib ketaveradi narsa. Xalqimiz masalan qayergadir borib taqqiyib to'xtab qolayotganligi shunga nima amal qilmaganligini. Endi bundan boshqa hali amal qilmayotgan tomonlari juda ko'p endi. Juda ko'p. Abdumanon aka mamlaqa murojaat bo'ladi. Men deydi ibodatdaman deydi. Ota-onamni duolarimni olyapman deydi. Lekin deydi ishim yurishmayapti deydi. Lekin deydi shuni odamlar borki, na ota-onasini duosini olgan, na bir ibodati bor tuzuk. Hayotda ham, hayot yo'li ham bir tuzuk emas. Lekin nimaga uni ishi yuryapti, mani ishim yurmayapti degan savollar. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'sha o'zga itoat qilmagan qavmlar haqida gap so'z borib, ular biz ularni to'g'ri yo'lga chaqirdik, yaxshilikka chaqirdik, ular unashmadi. Keyin biz ularga fatahna abwaba kulli shay deydi. Hamma narsani eshigini ochib yubordik deydi. Hamma narsani. Qarang, o'g'illik qilsa ham boyib ketaveryapti. Yolg'on gapirsa ham boyib ketaveryapti. Rasvo ishlari bilan shug'ullansa ham boyib ketaveryapti. Pora olsa ham boyib ketaveryapti. Qarang, bo'lak qilsa ham o'xshab ketaveryapti. Nima? Fatahna alayhim abwaba kulli shay. Biz hamma narsani eshigini ochib qo'ydik uchun. Ol, bu dunyodan foydalanib qoldi. Foydalanib qoldi. Uni bitta yana buni yomon tomoni shundaki, agar Alloh buyurgandek topmasa-yu, Alloh buyurgan joyiga sarflamasa-yu, shunda ham uni boyligi ko'payib ketayotgan bo'lsa, buning nomini istidroj deb aytiladi. Istidroj degani nima degani? Alloh ne'matni beraveradi, shukr qilmaydi, pastga o'zini oxiratdagi dozoqdan bo'lgan joyini sekin-sekin tayyorlab boraveradi. Buning nomini istidroj deydi. Bu o'ta xavfli bu. Ba'zi bir odamlarni bilasizmi? Aytadi, biz otasini duosini olganmiz-da deydi. Boshqa hech narsa yo'q. Zulm qilyapti, birovni molini tortib olyapti, yolg'on gapiryapti, o'g'irlik qilyapti, pora olyapti. Lekin baribir nima deyapti? Ish yurishganiga sabab qilyapti. Otasining duosini olgan yigitmisiz deb qo'yadi. U otasining duosini olganligini emas bu bilib qo'ysin. U istidroj. Hali xalqimizda harom yoqib qopti bu bolaga deb qo'yadi. Bilasizmi? Harom bo'lsa ham yoqib qopti bu bolaga deydi. U aslida Alloh taoloning kofirga bo'ladigan munosabati boshqa bo'ladi. G'ayridinga bo'ladigan munosabati boshqa bo'ladi. Mu'minga bo'ladigan munosabati umuman boshqa bo'ladi. Alloh mu'minga xato ketyapsa, shunday turib to'g'ri yo'lga solib qo'yadi. Mu'min xatoda ketayotgan bo'lsa, shunday bir narsaga ro'para qiladigan uni ogohlantirib qo'yadi. Ey, sen bu noto'g'ri ketyapding. Agar to'g'ri ketaverganda, dozoqga tushadigan yo'lda ketyapding. Bir narsani sabab qiladigan ogohlantirib qo'yadi. Keyin o'ziga kelib, bu ishni noto'g'ri qilgan ekanman deb turib, o'nglanib to'g'ri yo'lga ketadi. U ishlar Alloh taolo tomonidan rahmat bu. Hali ogohlantirib qo'yishlar, noto'g'ri ketyapsa. Birovni molini oladigan bo'lsa, shunday bir ishni ro'para qilib qo'yadi. Bir musibatga ro'para qilib qo'yadi. Hali bolani hali inson o'zimda o'ziga kelib turib, shu ishim noto'g'ri bo'lgan deb turib kechirim so'raydi. Qayt qilmaslikka harakat qiladi. Bu Allohning rahmati. Endi o'shna qilsa ham ketaveryapti, o'shna qilsa ham boyib ketaveryapti, o'shna qilsa ham hamma u qo'rqish kerak, buning nomini istidroj deb aytiladi. Bu istidroj degani ne'matni berilaveradi, shukr ado bo'lmaydi, evaziga do'zaxdan joy tayyorlaveradi degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun har bir inson, hattoki bizning ustozlarimiz yaxshi ishni qilyotibdan qo'rqar ekanlar. Yaxshi ishni qilyotibdan qo'rqar ekan. Bir kuni Abdurrahmon ibn Auf to'g'risida ham bor, Hazrat Umar radhiyallohu anhu to'g'risida ham bor.
u arablarda suv juda shirin bo'lmas ekan da. Yomg'irdan to'plangan suvlar bo'lar ekan. Endi tindirib turib ichsa, sal bir ta'm bo'lar ekan. Shunda asal qo'shib qo'yar ekan. Yoki xurmo bor-ku, xurmodan tashab qo'yar ekan. Tashab qo'ysa, hali xurmoning ta'mi chiqar ekan, mazasi. Uni nabiz deyshadi. Keyin uni ichar ekan. Endi Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga ozgina asal solib bergan suv olib kelindi. Endi ta'mi shirin, boshqa suvlardan ko'ra shirin suv olib kelindi. Olib kelib shunday og'izlarga olib turib, yig'lab ortdan qo'yib qo'ydi. Qo'yib turib meni qilgan amallarim, toat ibodatimni evazini naq qilib berib qo'yilmayaptimi-ki hozir deyapti. Hamma mehnatma shu bilan hisob kitob qiladigan hamma narsani hisob savobini hisob kitobini shundan qilib qo'ymayaptiki mumkin deb turib qo'rqib ketdilardan qo'yib qo'ydilar degan. Qarang, ular yaxshilik qilib ham qo'rqqan. Hozirgi bizda juda ko'p odamlar bo'lsa, mol dunyo kelayotgan bo'lsa, yomonlik qilib turibman mol dunyo kelsa nima deb o'ylayapti uni? U yaxshilik qilib ham Xudo ne'mat bersa qo'rqqan o'zi. Evazi emasmi-kin deb. Hozirda juda ko'pchiligimiz bo'lsa, gunoh qilib, bo'lay qilib, birovni molini tortib olib, u qilib, bu qilib bo'lsa ham, mol dunyo ko'paysa, o'zini nima deb o'ylayapti? Otasini, duosini yolg'on yigitimizda biz deb qo'yapti. Xudo saqlasin, bu istidroj bo'lib qolishi mumkin. İstidroj bo'lib qolishi mumkin. Mana biznes qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlar, biznes qilayotgan tadbirkorlar biz biznes qilishda maqsad qanaqa bo'lish kerak? Niyat qanaqa bo'lish kerak? Biz aytdik boshida. Bu mol dunyo Allohning mulki bu. Allohning mulki. Alloh taolo insonga ikkita qimmatbaho sarmoya bergan. Bittasi umr. Umr nihoyatda qimmatbaho sarmoya. Shu sarmoyani har lahzasini foydaga aylantirib yuborishingiz mumkin. Har lahzasini. Payg'ambar sahih Buxoriy, mana Imom Buxoriy bobomizning sahih Buxoriy kitoblari bor. Shuning eng oxirgi hadislari bor. Nima deydilar? Kalimatan deydilar. Ikkita so'z bor. Habibatan ila rahmat. Allohga nihoyatda suyuqlik. Xofifatani ala lisan. Lisan tilga yengil va saqilatan fil mizon. Taroziga qiyomatda amallar taroziga qo'yilsa nihoyatda og'ir. Subhanalloh va bihamdihi subhanallohil azim. Qarang-da, inson hozir shu vaqti o'tyapti, umri o'tyapti. Telefon qarab ham o'tyapti, televizor ko'rib ham o'tyapti, ulab ham o'tkazyapti, bo'lak qilib ham o'tkazyapti, lekin uni o'rniga o'sha umrda haligi so'zni aytib olsa, u sekund haligi so'z sekund dasmoya evaziga olingan bu aytilingan so'z nima bo'ladi? Uni foydasi bo'ladi. Tarozisini bosib borib boraveradi. Tasavvur qila oldingiz? Demakki insonning har bir soniyasi nima ekan? Bu dasmoya bu. Sarflab, xolasini ham xohlamasak ham sarflanib ketyapti. Evaziga narsa olib qolishimiz kerak bu narsani. Ikkinchisi iste'dod. Ikkinchisi iste'dod. Har bir insonga qanaqadir iste'dod beradi. Kimgadir o'qituvchilik iste'dodini, kimgadir tijorat iste'dodini, ish qilibki har bir iste'dod sohibi jonini jahdi bilan harakat qilib turib, o'sha iste'dodini savobga aylantirib olishi kerak. Bu tijoratchilar, tadbirkorlar ham Alloh shunaqa iste'dod berdimi, jon jahdi bilan harakat qilishlari kerak va uni savobga aylantirib olishi kerak. Boylar, boylar Allohning yer yuzidagi kasserlari hisoblanadi. Ulug'larimiz shunday deydi. Boy insonlar Alloh taoloning bu dunyodagi kasirlari. Kasir vazifasi bilasiz, hammani haqqini o'ziga o'ziga berib yurish. Shu kasirlik vazifasi. Mabodo birorta bir kasir, zavod yoki fabrikani yoki bir korxonani kasiri bu pul meniki deb qolsa, haligi haqqini egasiga bermasa, bu meniki deb tursa, keyin yashirib turib, egalariga bermasa, Alloh taolo uni ishdan bo'shatib qo'yadi. Kasirlik deb iplomadi bu deb turib ishdan bo'shatib yuboradi. Lekin kasirlikni zo'r ado qilsa, joyiga qo'yib beradigan bo'lsa, haligi oyligini ko'tarib qo'yiladi. Endi unga ishonib turilib, oldingidan ko'ra ko'proq haligi pul qo'liga beriladi. Oladigani ham ko'proq bo'ladi, savobi ham ko'proq bo'ladi. Bu dunyoda inson o'sha oddiy bitta kasrdan boshqa narsa emas u. Lekin u pul meniki degan kuni, o'zimiki, xohlaganimdek sarflayman degan kuni ishdan bo'shatiladi. İşte haydaladi. Tadbirkorlar aytadiki, tovarlarni bizga berganmiz. Pullarni qaytib yig'a olmayapmiz, ola olmayapmiz. Qarzlar ko'payib ketdi deyapti. Qanaqa bergansan desang agar, aytadiki, shu realizatsiyaga beramiz deydi. Tovarni beramiz. Qachon sotsa, o'sha paytda beraman deydi. Shu natijasida o'z qarzlar ko'payib ketgan deydi. Bunga qanday yechimlar bor? Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi aytadilar. Buyuk muhaddis, Hanbali mazhabini eng katta asoschilaridan Ahmad ibn Hanbal aytadilar. U kishi aytganlarki, men nasiyani kareh ko'raman deydi. Inni akraho deganlar. Men makruh sanayman bu ishni deganlar. Nasiya savdosini men makruh deb bilaman. Qarang-da, u katta olim. Makruh deb bilaman bu narsani dedi. Endi bizning xalqimiz to'g'risi asli bu haligi
aylantirish bor-ku, bir tomon bunday tushib turib, rezba bir tomonga bunday aylantiradi aniqani. Shu tomonga aylanib ketib qolyapti hozir. O'zi asli narigi tomonga aylanish kerak edi. Narigi tomonga aylanish kerak edi. Bizning xalqimiz hammasi bu tomonga qarab aylanib ketyapti endi. Endi ularning ichidan bir ikkitadan qilib turib, ulardan katta aylanayotgandan narigi tomonga aylantirish harakatini qilish kerak. Sekin-sekin to'g'rilab borib, u tomonga harakatni u tomonga qilish kerak aslida. Harakatni u tomonga deganda nima nazarga? Harakatni u tomonda degani Alloh bu tomonga harakatlanish emas, u tomonga harakatlanish deb yurgan o'zi aslida. Tushunyapsizmi? Yo'q. Iqtisodda harakati hozir teskari ketib qolyapti. Ha. Iqtisodda harakati teskari ketib qolganini jamiyat ko'zi bilan ko'ryapti. Bir toifa o'ta milliarder bo'lib ketyapti, bitta toifa o'ta qashoq bo'lib ketyapti. Bu iqtisod teskarisiga aylanayotganligining alomati bu. Agar o'ngiga aylanganda nima bo'lardi iqtisod desa, o'ngga aylanadigan bo'lsa, u darajada boy bo'lib ketish, trilliard milliard bo'lib ketish yo'q. Bular ham o'ta qashshoq bo'lib, tuproq yalaydigan darajada bo'lib ketishligi yo'q bo'lardi aslida. Alloh taolo Qur'oni Karimda kayla takuna dulatan baynal ag'niya. Qarangda, boylar o'rtasida aylanib yuraveradigan narsa bo'lib qolmasligi kerakmi ol dunyo degan ta'limotni berganda. Faqat boylar o'rtasida aylanib yuraveradi. Kambag'allar unga hech narsa demaydigan bo'lmasligi kerakmi ol dunyo ta'limoti bo'yicha. Endi demakki u bu tomonga aylanyapti ekanmi? Noto'g'ri tomonga aylanyapti ekanmi? Noto'g'ri tomonga aylangandan keyin kutilmagan salbiy natijalar kelib chiqaveradi. Endi o'zi aslida u narigi tomonga aylanardi, tenglik bo'lardi, qonun-qoida bo'lardi. Boy ham o'zini boy Allohning fazli bu xizmatini qilib qolay xalqni der edi. Xalqni xizmatini qilib qolay degan mana boyligini oxiratiga bir nima zaxira deb bilar edi. Bu narsa hali isrof qiladigan narsa emas deb bilardi. Dunyoni obod bo'lishligiga harakat qilardi. Bizda ham obod bo'lishiga harakat qilyapti, lekin o'zini dunyosini obod bo'lishiga harakat bo'lib qolyapti-da. Faqat o'zini dunyosi. Obod qilay desa, bitta mahallaga kirsangiz, o'zini uyi balad bo'lyapti, qo'shnisi bo'lmay qolyapti-da. Aslida unaqa emas. Dunyoni hamma yoq obod bo'lish kerak. O'zini uyi ham obod bo'lsin, kambag'al uyi ham nima? Obod bo'lsin. Shunaqa bo'lish kerak edi o'zi aslida. Lekin noto'g'ri aylanayotganligi uchun o'ta tafovut kattalashib ketib qolyapti. Boy o'ta boy, kambag'al nima? Degan bog'i tomonga qarab ketib qolyapti. Shuning uchun o'zi agar islom ta'limotlarini o'rganiladigan bo'lsa, islom ta'limotini o'rganadigan bo'lsa, bunaqangi tafovut bo'lmaydi xalq o'rtasida. O'ta u tomon, o'ta bu tomon degan tafovut bo'lmaydi aslida. Doimiy ravishda nima tenglik saqlanib boriladi. Nasiyani ham tushunmas ekan xalqimiz. Endi odamlarga tushuntirsam, odamlar ham uncha tushunmayapti, qiynalyapti, biroz qiyinchilik bo'lyapti. Nasiyat bilan naqdni ajratib olish kerak. Nasiya bilan naqdni ajratib olish kerak. Nasiya degan nima degani? Kelaman, bitim tuzayotgan paytimda men buni naqdga olmayman, nasiyaga olaman, ma'lum muddatga olaman desa bu nasiya bo'ladi. Buni sharti bor. Shart shuki, nasiyani qancha muddatga olishimizni belgilab qo'yishimiz shart. Endi buni hukmi ham bor. Mabodo o'sha belgilangan kunimizga do'r molni sotib qo'ysam, men uni pulini oborot qilsam, o'shindan tushgan pul menga halol bo'laveradi. Endi ikkinchisi qachonga qanchaga olishimni aytmasdan nechta bu? Bu men 100 ta olaman. Nech puldan buncha dedi. Olgandan keyin haligini. Kelishi bo'lgandan keyin pulini endi keyin beraman deyapti. Bu nasiyami naqdmi? Naqd bu. Tushuntira oldimi sizga? Ajrata oldingizmi yo'qmi? Shunda pulini keyinga beradimi shunda? Lekin kelishuv summasi kelishuvlar bo'ldi, pulini keyinga beraman. Keyinga beraman deydi. Bu nasiyami naqdmi desa bu naqd bu. Bu naqd bu. Endi naqdning hukmi nima desa, bu mol sotildimi, men pulini tezda olib kelib berishim kerak. Tezda olib kelib berishim kerak. Mabodo u sotilgan narsaning pulini obrot ketib yuborsam, o'sha obrotdan tushgan foyda menga halol bo'lmaydi, sadaqa qilish vojib bo'ladi. Mana shu naqd deganimizda, bu yerda muddat bo'lmasa ham bo'ladi-da bo'lmasa. Shu yerda ajratiladigan kichkina nuqta bor. Kichkina mana siz tushunasiz, men qarab turing. Birinchi, kelyapman, bitim tuzayotgan vaqtda molni pulini hozir bermayman. Ma'lum bir muddatdan keyin beraman. Dedim, nasiya qilaman dedim. Desam bu mol nasiya. Nasiyaning hukmi shuki, qachon qaysi kuni berishimni aytishim shart. Mabodo aytmasam nima bo'ladi desa, aytmasa bu yerda janjal degan narsa kelib chiqadi. U aytadiki, beraman-da deydi. Kunini tayin qilganimiz yo'q, beraman-da deydi. Desa siz tezroq talab qilishni harakat qilasiz. Janjal kelib chiqadimi? Alloh taolo har bir narsaga bitta xususiyat belgilab qo'ygan ekan. Har bir xususiyat. Masalan, o'tga yaqinlashib kuydiradi, suv o'chiradi, sovutadi. Xuddi shunga o'xshab, qayerda ozgina janjal bo'lsa, ozgina o'sha yerdan baraka ketdi degan ekan. Ha, shuni nimasi shu? Shu.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni Qadr kechasini ta'lim berdilar. Sahobalarga Qadr kechasini shunday aytmoqchi bo'lib, shunday chiqdilar, ikkita sahoba urushyapti. Endi masjidda urushadigan odam qanchalik urushadi, aytingchi. Onangni buyini degan gap bo'lmaydi, aniq. Urdi soldi tepdi bo'lmaydi, aniq u narsa. Masjid ichida sahoba Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yonlarida qanaqadir ozgina nima bo'lgan? Kelishmovchilik. Kelishmovchilik bo'lgan, bir-birini tortishib bo'lgan. Shu tortishuvni o'zi Qadr kechasidek buyuk ne'matni unutilishligiga sabab bo'ldi. Ha, sanasini qaysi kun? Qaysi kechada, aniq qaysi kechada ekanligini unutib qo'yildi. O'sha unutilishlik ulkan ne'matga bitta ozgina janjal sabab bo'ldi. Endi tasavvur qilaveringda, u bozorda bo'layotgan janjallardan keyin u molni evazini barakasi allaqachon uchib ketgan bo'ladi. Xususiyat shu. Janjal bor joyda uni barakasi yo'q degani. Tushunarli. Demak, oilada ham xuddi shu. Oilada ham xuddi shunday. O'shuning uchun shariatimiz aytadiki, shunaqa ozgina ham janjal kelmas, kelib chiqmasligi uchun kunini tayin qilib qo'y. Va'da qilding, va'dani ustidan chiq endi. Endi nasiyani tushundiga, bitim tuzayotgan paytida shuni men pulini hozir bermayman, keyin beraman dedingiz. Desiz bu nasiya bo'ladi, kunini tayin qilishingiz shart bo'ladi. Endi sizga men masalan nasiyaga mol oldim, kunini tayin qildim, molni shunday ko'zingiz oldida birovga sotib turib, pulini aylantirib foyda ko'ryapman. Foyda halolmi, halol emasmi? Halol. Endi men siz oldingizga keldim. Kelib turib, nechta molingiz bor? Ha, shuncha. Pulini nechta oldim? Shunchaga oldim. Deb turib, olib bo'lib kelishib oldim. Bitim vaqtida muddatni nasiyani aytmadim. Aytmasdan endi dedim, pulini dedim, 1-2 kunda olib kelaman dedim. Bu bay nasiyami, naqdmi? Demak, naqd ekan. Naqd bu. Endi muddat lekin bu yerda yo'q. Muddat yo'q. Muddat yo'q. Chunki bitim tuzayotgan paytda aytilmadi bu narsa. Endi mana shu naqdga oldimi? Naqdga olgandan keyin men bu molni sotdim. Sotib turib foyda ko'rdim. Foyda ko'rdim. Haligi pulini sizga bermasdan turib men sotib foyda ko'rdim. U ko'rgan foydam menga halol bo'lmaydi. Halol bo'lmaydi. Chunki birovning molini nima qilyapman men? Aylantiryapman. Shu yerini tushunib oldingizmi shu yerini? Yo'q, nozik joyini tushundim. Faqat yana bitta shuni muddati kelishilmadi-ku. 10 kundan keyin, 20 kundan keyin bersam bo'laveradimi shuni? Endi shu yerda, shu yerda sotuvchi odamda haqqi borki, sotuvchi odamda haqqi borki orqasidan kirib borib chiqdi ishga. Masalan, qassobga keldingiz. 2 kilo go'sht olmoqchiman, yonimda pulim yo'q. 3 kundan keyin beraman dedim. Bu qanaqa bay ekan? Kunini aytyapmizmi? Ha. Bu nasiya bu. Nasiya. Demakki, kunini aytishim kerak. 3 kunga dor siz mendan pul so'rashganingiz yo'q endi. Haqqingiz yo'q. Endi qassobga keldim. Kelib turib, 2 kilo go'sht bering, nech bo'l? Ha, mana 130 ming. 2 kilo go'sht bering. 130 ming bo'ldi, kel. Endi siz 2 kilo go'shtni berdingiz, 130 ming men beradigan bo'ldim. Endi uni qarab turing, cho'ntagimda pul yo'q ekan, 2 kundan keyin beray deyapman. Bu nasiyami, naqdmi? Yo'q, bu o'sha naqd bu. Endi men kirib ketdim. Kirib ketgandan keyin kelaman dedim masalan. Ha. Kirib olib kelaman dedim, yo chiqarib yuboraman dedim, yo 1-2 kunda beraman dedim. Desam, yo aytmadim. Yo aytmadim. Bu naqd savdo qiladi. Endi naqd savdoni hukmi shuki, siz mendan orqamdan borib turib ber pulimni deyishga haqqingiz bor. Mabodo men go'shtni olib birovga sotib turib foyda ko'rsam, u menga foydasi endi to'g'ri emas endi. U abarot qilib, yana abarot, u men uchun halol bo'lmaydi. Sadaqa qilishim vojib bo'lib qoladi endi. Tushunyapsizmi? Agar odamlar shuni bilganda edi, siz topgan uni pulini bermasdan turib abarot qilib topganingiz sizga pokiza bo'lmasligini bilganda edi, nasiyani kunini tayin qo'yardi. Chunki nasiya kuni kelguncha men abarot qilishga ham haqqim bor ekan. Ha. Shunda nasiya vigit. Janjal ham yo'q, janjal ham bo'lmas ekan. Yigitni bo'lardi bu narsa. Siz aytgandek. Shuni ajratolmayapti. Islomda biznes qilib turgan tadbirkor tovariga, mahsulotiga, xizmatiga narx belgilash kerak. Qandaydir narx belgilashni qoidasi bormi? Ya'ni demoqchimanki, masalan, mana shu sokni 100 so'mga tan narxi chiqadi. Lekin bozor talabi shuni 500 ga ham sotsa bo'ladi. Shunaqa sotish kerakmi yoki sotish mumkinmi? Ustiga xohlagan narxni qo'y. Yoki qanaqadir nechidir foiz obligatsiyani qo'yib sotish kerak degan joy bor. Buni ham javobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida albatta. Sahobalarga bir qimmatchilik bo'lib ketib qoldi bozorda. Shunda sahobalarga ya Rasululloh, shu bozorni narxini o'zingiz belgilab bermasangiz bo'lmaydigan bo'ldi, qimmatlab ketib qoldi narsalar deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Allohul musa'ir deganlar. Narxni belgilovchi zot Alloh taolo degan. Ba'zida narxni ko'taradi, ba'zida narxni tushiradi. Men narxni belgilamayman deganlar. Shuning uchun o'zini moli bo'lgandan keyin xohlagancha narx qo'yish mumkin. Lekin bu yerda bitta narsani e'tiborga olishlik kerak. Inson birinchi o'rinda nimaga tijorat qilyapti? Inson nima uchun birinchi o'rinda ishlab chiqaryapti? Maqsadi nima?
desa maqsadi ko'proq boylikka ega bo'lish. Xo'p, u boylikni nima qilasiz desa, yaxshilikka sarflayman, tag'in savobiga ega bo'laman. Maqsadi shu-da endi, to'g'rimi? Desa, o'sha yaxshilikni sotib, avora bo'lib, yana ehson qilib, odamlar chaqirgandan ko'ra hozir shu nima? Ehtiyoj tushib turibdi. Shu ehsonni hozir qilib qo'yaver. Zo'r javob bo'ldi haqiqatan. Uyinga chaqirib, osh qilib, avora bo'lib yurgandan keyin hozir mana ehtiyoj joy qilib qo'yaver. Lekin haqqi bormi xohlagancha qo'yishga? Xohlagancha qo'yishga haqqi bor. Lekin u ehtiyor degan narsalar bor. U ehtiyorlar joiz emas. Masalan, uni bilasiz, sun'iy narxni ko'tarib olish degan narsalar. Ular joiz emas. Ular joiz emas. Masalan, ayrim korxonalar biron bir bozorga kirmoqchi bo'lsa, o'sha bozorga o'sha mahsulot bilan kiryapti-da, narxini tushiradi bozorga kirish uchun. Zararga bo'ladi qanchadir vaqt. Bu boshqa raqobatchilarga ta'sir qiladi. Ular ko'tara olmaydi bu raqobat jangini. Shu joyda narxni tushirgan bozorga kirib oladi, undan keyin xohlagan narxini qo'yadi. Endi bu islom bunga rozi bo'lmaydi. Nimaiki haliga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadislari bor-da. Qaysi bir ayol uni ovqat ko'proq bo'lsin uchun, tovog'ida ko'proq ne'mat, noz-ne'matlar bo'lishligi uchun kundoshini talag'ini so'rashligi so'rasa jannatga kirmaydi deganlar. Tushundingiz-a? Bitta kishining ikkita xotini bor ekan. Bitta xotini men ko'proq yiy, erimi topgan tutganini ikkiga bo'lishmaylik kundosh bilan, ko'proq men yiy deb, men ko'proq yiy shu erimi topganini deb turib, kundoshini talag'ini so'rasa jannatga kirmaydi deganlar. Bu bozorga kirayotgan paytda bu hammasini meniki bo'lsin, ta ular sinib ketsin deyishligi raqobatchilar ham kundoshdan nima farqi bor? Kundoshini sindirib evaziga o'zini tovog'ini hali taomga to'la bo'lishligi bu musulmonni, musulmani taqdiri emas. Agar niyatda misol deylik sindirishmasdi, niyatda bozorga kirish bo'lib bo'lsa-chi? Bozorga kirishligi uchun u odam o'zini mahsulotini sifati bilan kirsin. Qulayliklari bilan kirsin. Bu boshqa narsa bu. Ya'ni bozorda har bir narsani o'zini qadri bor. O'zini qadri bor, o'zini sifati bor, o'zini obro'si bor. O'zini obro'si bilan kirsin, o'zini qadri bilan kirsin. Qadrlaganlar olsin. Hayotda Alloh taolo insonlarni hammasini ham faqat Volkswagen minadigan, faqat Ferrari minadigan qilmagan. Tiko minadiganlar ham bor. Mashinist Tiko bo'lsa, Tiko minadiganlarga soting. Mashinangiz o'shunaqa oddiy bir jentra bo'ladigan bo'lsa, uni Ferrari darajasiga kirib sotib, qolganlarni sindirib, uni u darajaga shariatunga ruxsat bering. Tushunyapsizmi? Qoida, bir ayol meni taomim ko'proq bo'lsin, shu taomimni bo'lishmay deb turib, kundoshini talag'ini so'rasa, jannatga kirmaydi deganlar. Bu kundoshlik bu biznesda ham bor bu. Nargini sindirish evaziga o'zini tovog'ini to'ldirishligi bu to'g'ri kelmaydi. Kirsin, kirishda ham yo'li bor. Qanaqa qilib kirsin? O'zini mahsulotini sifatini oliy qilib kirsin. Qulaylik qilib kirsin. Moli haqiqatda 2 so'mlik mol bo'lsa, 2 so'mlik bo'lib kirsin deydi u. O'zi moli 1 so'mlik-ku, sindirib turib 2 so'mlik molni olib kirib. Bu to'g'ri emas-da bu narsa. Adolat emas u. Bu adolatli narsa emas. Shunga o'xshash, masalan, hozir strategiya degan narsalarni ko'p ana qilinyaptikan, taktikalarni o'rgatilinyaptikan, taktikalarni ham bir qator sal bunday islomga bunday shablonga solib ko'rish kerak ekan. Chunki dinimizda inson anzilun nasa manalizlam degan, har bir insonni o'z obro'siga yarasha joyga o'tkazing. Ulug' insonni poygaga o'tkazib qo'ysangiz, uni taqirlagan bo'lasiz. Xuddi shunga o'xshash mol narsa, narsa, tovarlar, hamma narsaning ham o'zining obro'si bor. Hattoki mana masalan najash degan narsa bor, oxiri sh bilan. Najash degan narsalar bor. Unda ham taktika o'ynaydi. Taktika nima qilinadi? Ba'zi bir o'sha ingliz qonunlari, fransuz qonunlari ruxsat bergan ekan, ekul buyuda o'qidim. Nima deydi? Haligi kimosh savdosida makr qilishar ekan. O'zlarining oshnalari bo'ladi. Kimosh savdosiga kim baloncha beradi desa, men deydi. Desa, o'zim oshdam nima deydi, uni ko'proqni aytib beradi. Men endi yana majburman ko'tarishga, men kerak bo'lsa. Yana ikkinchi narxda olsam, narga oshnasi, o'zini oshnasi nima qilib, yana ko'tarib qo'yadi. O'z aslida u narxga kirmaydi bu narsa. Ular olmaydi ham o'z aslida. Lekin men olishimni bilib, men bunga ehtiyojim borligini bilib turib, sun'iy narxni ko'taryapti. Xuddi shu narsa gohida teskarisi ham bo'ladi. Sotuvchi hali kimosh savdoda sotayotgan odamni, nima qilishligi uchun o'zi narxi katta bo'ladi.
Kim palanca narx beradi desa, 10 so'm beradi desa, yo'q, 10 so'm bera olmaymiz. 2 so'mdan boshlaydi. Oxiri 10 so'mlik narsani 4 so'mga chiqarib turib nima qiladi? Bittasiga sotilib ketadi. Tushunasizmi? Bu narsa taktika bu ham aslida. Joizmi? Joiz emas. Bu joiz emas bu. Xuddi shunga o'xshash boshqa juda ko'p taktikalarni o'rganib ko'ryapman endi ularni. Qarab turib, yo'q, musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Oldingi bizim musulmonlarda nima bo'lgan? Har kuni savdo bo'lmasa, eshigining tagiga stolchani qo'yib berar ekan. Stolchani qo'yib berar ekan eshigining tagiga. Savdo bo'lmasa. Savdo bo'lmasa. Keyin nargi do'konlarda savdo bo'lganlarmidek, qarasa hali ham stol joyda turgan bo'lsa, mabodo unda ham bor mahsulot kerak odam bo'lmasa, bunday qara, men bugun savdo qildim. U palon savdo qilmadi, o'shundan oling der ekan. Bizning ota bobolarimiz shuna. Shu, bizning ota bobolarimizning ishi shu. Mana shu. Men bugun savdo qildim. 3 kishi ham, o, stol hali ham tashqarida turibdi. 3 kishidan savdo qiling kerak. Bunda albatta Allohning barakasi bo'ladi bunda. Yog'lab ketadi-yu bunda. Alhamdulillah. Shuning uchun to'g'risini aytsam, haliga nima deydi? Ba'zi bir hozirgi kunda yaxshi katta bir darslarda o'tayotgan odamlar bilan ham bir aloqa bog'lasak bo'lar ekan. Ba'zi bir qilayotgan ta'limotlarini bir qator to'g'ri kelami yo'qmi degan ko'rib chiqish kerak ekan degan fikrga ham boryapman. Nimagaki mabodo ular ham yaxshilikni iroda qilyapti, xalqimiz boy bo'lsin deyapti, boy bo'lishligini xohlayapti, jon-jonidan ularni boy bo'lishini xohlayapti, lekin boy bo'lishligiga ko'rsatib berayotgan yo'li agar biroz shariatga zid, noto'g'ri yo'l bo'ladigan bo'lsa, ular amal qilib ulanib ketaversa, ularning gunohidan hali o'rgatgan odamga yog'ilib turaveradi-da. Shunaqa bo'lib qolmasligi uchun bir qator baribir tekshirib ko'rish kerak ekan. Juda to'g'ri masalada, yaxshi masalada. To'g'ri o'rniqa ekan. Ba'zi bir shu masalan, bu yerda bitta narsani tushunish kerak. Hali boshida aytib o'tdim. Qori-qorligini reklama qilish mumkin. Olim ilmini reklama qilish mumkin. Hurondan hurondan reklama. Lekin hech biriga men afzalman degan aqidada bo'lishi u gunoh. Joiz emas bu. Bu narsa harom. U xayolda bo'lish harom. Lekin baribir haligi yaxshilik bu ham baribir barakaga sabab bo'ladigan ishlardan to'g'ri yo'lni bunday ko'rsatib qo'yilsa, o'sha yo'lda ketsa savobi bo'lib turadi. Mana bizda O'zbekistonda o'zbek tadbirkorlarining ichida shu narsani ko'p eshitamizda. Sherikchilikda ishlab bo'lmaydi degan gapni gapiradi. Sherikchilikda ishlasang dedi, yo foydangni bo'lishinga to'g'ri keladi degan fikr bor. O'sha uchun sherikchilik qilmayman dedi. Yo sherik bilan biz baribir til tep topisha olmaymiz. O'sha uchun bitta o'zing qilganing yaxshi degan tushuncha juda ko'p tadbirkorlarning ongiga singib qolgan. Bunga islom qanday qaraydi? Bunga qanday bunga yechim? Sherikchilikdagi barakali narsa yo'q o'zi aslida. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislar bor. Innakum turzaquna bi du'afaikum deydi. Ya'ni sizlar ona zaif, shikasta hol, qalbi siniq insonlar bor, shular sababidan sizlarga rizq berinadi deydi. Shu hadis bu. Siz boshqalar rizqlanishiga sabab o'shunaqangi qalbi shikasta, duosi mustajob bo'ladigan zaiflar borligi uchun sizlarga rizq berinadi deydi. Demakki, bu yerda topayotgan odam o'ylayaptiki, men udda birorligimdan, undan-bundan topyapman deb o'ylaydi, lekin aslida unga rizq berilib turishining sababi o'sha shikasta hollarni qilayotgan duosi o'zi aslida. Xuddi shunga o'xshab sherikchilikda ham, masalan, Alloh taolo o'zi hadis qudusida aytadi, men ikkita sherikni uchinchisiman deydi. Modomiki biri sherigiga xiyonat qilmasa. Mabodo xiyonat qilsa deydi, men o'rtadan chiqaman deydi. Demakki, siz aytayotgan sheriklarning barida qaysidir ma'noda biri boshqasiga xiyonat qilish degan narsa bor. Alloh sheriklikdan nima chiqqan? Shuning uchun ularda to'g'ri yo'l yo'q. Qolaversa, xalqimiz ichida haligi har xil maqollar bor. Sherikchilik oshini it emas deydi. O'zi aslida bu musbat so'z o'zi aslida. Hozir xalqimiz buni manfiy tushunadi. Manfiy tushunadi. O'zi aslida shuki, sherikchilik oshiga it ham yaqinlasha olmaydi degan o'zi aslida. Asli shu o'zi aslida. Shunchalik puxta bo'ladiki, Allohning himoyasida bo'ladiki, u sherikchilik oshini it nima qila olmaydi? Ola olmaydi. It kuchi yetmaydi unga olishlikka degan. Lekin haqiqiy ma'noda sherikchilik bo'ladigan bo'lsa. Demakki, ular sherikchilikda mag'lub bo'lyaptimi? Mag'lub rostdan ham o'sha amal qilmayapti. Chunki rosa ko'p sherikchiliklar kelyapti. Sheriklar keladi, bo'lay-bo'lay qiladi. Foyda ko'rib janjallashayotganlari ham bor.
haligi bo'ldi, men shu sohani o'zim yuritaman, sen chiqarib yuboraman deb sherikchilikda haligi janjal qilib kelgani ham bor. Zarar qilib kelib turib, shu tolash tortish kelganlari ham bor. Bu turdan ham, bu turdan ham bor. Hammasi bunday quloq solib o'tirsak, shariatga amal qilmaganligi uchun shuna bo'ladi. Lekin ba'zi bir shunaqa sheriklarni ko'ryapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Nima deydi? Shu sabab men rizqlanishimga deydi. Desa Nargis aytayapti, bekarlarda aytayapti, o'zi kamtarlik qilyapti. Shu odam borligidan Xudo bizga rizq beryapti deydi. Hali bir-biriga bo'lgan munosabatni qaranglar. Rostdan ham shuna deb o'ylaydi. Shu odam sabab bo'lyapti men rizqlanishga deydi. Desa u ham aytayapti, yo'q, bu odam sabab bo'lyapti deydi. Unaqalar ham ko'p. Alhamdulillah Alloh. Agar shariatga muvofiq sheriklik qilinadigan bo'lsa, voy-voy, uni barakasini hisobi yo'q bo'lib qoladi. Mana sherikchilikda baraka haqida gapirdik. Sherikchilikdan tashqari yana nimalar qilsa ishi barakali bo'ladi tadbirkorning. Men shu narsani tushundimki, Alloh taolo vahiy orqali payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shuni qil, shuni qilma, shuni qil, shuni qilma, hammasini ko'rsatib qo'ygan. Namoz o'qiyotgan paytimizda anaqa bor, tahorat qil, qiblaga yuzlan, niyat qil, kiyiminki. Xuddi shunga o'xshash, balki bundan ko'proq. Bundan ko'proq shu iqtisod borasida ko'rsatmalar bergan Alloh taolo. Baraka olib kelish mumkin bo'lgan ko'rsatmalarda hammasi faqat baraka beradi, rizq barakaga sabab bo'ladi, yaxlikka sabab bo'ladi. Bizga qolgan narsa shuni o'rganib, tatbiq qilish xolos. Tatbiq qilsak, yo'lib ketadi. Endi odamlar hozir bizni islomiy ta'limotlarimizni shunchalik darajada bir aniqa bo'lib ketdikki, uzoqlashib ketib qoldikki, Badr jangi bo'lgan. Badr jangi bo'lganda sahobalarning soni 313 ta bo'lgan. Narg'i tomonida qarshi tomondagi 1.5 mingta bo'lgan. Bunaqa 1.5 mingta yaqin bo'lgan. Endi tasavvur qiling, necha barobar ko'p. Endi sahobalar nima deyapti? Qo'rqib o'tirishdimi? Qarshi chiqishmadimi? Yo'q, shunday kirishib yubordi. Allohning madadiga suyanishdi. Suyanishdi, Alloh taolo 4 mingta farishtani tushirib qo'ydi qarang. Bu ochiq ko'z bilan ko'rilgan voqea bu. Farishtalarni sariq sallada tushganligini ko'rishgan. Ko'rishgan, g'ayridiklar ham ko'rishgan. Ko'plari o'shundan keyin iymoniga ham sabab bo'lib ketgan. Agar har bir Alloh roziligiga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo farishtalarni ham tushirib qo'yardi. Alloh taolo o'zini madadini yog'dirib qo'yardi umuman. Akukalarda akukalar sherikchiliklar to'g'risida ham kelganda, sherikchilik to'g'risida gapirib qoldingiz. Ikkita akuka sherikchilikda dehqonchilik qiladi. Akuka sherikchilikda dehqonchilik qiladi. Dehqonchilik qilib turib, keyin kechqurun hamma yo'q bo'ldi, yanchilindi, bo'lishib oldi. Bo'lishdi-yu, lekin xirmondan olib kelishgan yo'q. Kechqurun uka o'ylab o'tiribdi. Akamni bola chaqasi ko'p. Hozir tepa-teng bo'lishib oldik. Ikkovimiz teng sherik qilib, meni bola chaqam oz. Akam hozir hoynahoy nima uxlayotgan bo'lsa kerak deb turib, kechqurunda borib qaray. Haligi o'zini xirmondagida akasini katosh qo'yadi. Uka. Desa hali aka ham nima deyapti? O'ylab yotib, men akalik qildim. Ukam, men ukaman kichkinaman deb rosa mehnat qildi. Shu qalbiga men rosa mehnatni men qildim-u, shu teng bo'lishdiga degan bir fikr kelib qolsa nima qilaman deb turib, kechqurun borib, hali uka tosh qo'ygan. Kechqurun borib turib, qaytadan hali yana unga tosh qo'yadi. Haligi ukaning tomoniga tosh qo'yadi. Ettaman kelsa, uka tosh qo'ygandek turibdi, aka tosh qo'ygandek turibdi qarang. Barakaga to'lib turib qarang. U sherikchiliklarda niyatini qarang-da haligi. U qanchalik anaqa. Aka aytayapti, bola chaqasi ko'p, lekin ukam ko'p mehnat ukam qildi. Shu qalbiga men ko'p mehnat qildim degan bir fikr kelib qolsa, menga u tatmaydi, menga halol bo'lmay qoladi. Deb turib, kechqurunda o'zi deylar borib turib, haligi qanchadir bir qismini ukasini doniga qo'shib berdi. Alloh taolo ikkovisiga ham baraka berib to'ldirib berdi. Sherikchilik shunaqa bo'lsin edi, Alloh barakaga yog'dirib, barakani yog'dirib berdi. Juda ham zo'r suhbat bo'ldi. Abdumanon aka, Alloh taolo sizni ham ishlaringizga, bizni ham ishlarimizga, butun xalqimizni ishlariga baraka bersin. Amin. Bugun juda ham bir ajoyib suhbat bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarni ham bu suhbatimizni kuzatganlaringiz uchun sizlarga ham rahmat. Sizlarni ham ishlaringizga Alloh taolo baraka bersin. Ha. Xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Katta rahmat sizga. Rahmat sizga ham.